kimyoviy muvozanat 50 test sakson to'qqiza litrli reaktorda 2 mol a gaz 0,8 sakkiz atmosfera bosimda parchalandi demak parchalanish tenglamasi a gaz hosil qiladi demak b gazni va C gazni ushbu tenglama bo'yicha parchalanadi muvozanat qaror topgan sistemada bosim 1.2 atmosfera bo'lsa muvozanat konstantasini hisoblang Xo'p, 0.8 atmosfera bosim 2 mol gazga tegishli demak 2 mol gaz agar 89.6 litrli reaktorda 2 mol gaz 0.8 atmosfera bosim beradigan bo'lsa sakkiz atmosfera bosim beradigan bo'lsa 1,2 atmosfera bosimni necha mol gaz berishini hisoblaymiz demak 3 mol bu yerdan proporsiya qiladigan bo'lsak 3 mol gaz chiqadi demak ikki moldan 3 mol gaz hosil bo'ldi bu qanday hosil bo'ladi reaksiya tenglama bo'yicha 1 mol gazdan 2 mol gaz hosil bo'lyapti umumiy va gazlarning moli 1 molga ortyapti mana bu gazdan 1 mol reaksiyaga kirishganda bundan 1 mol hosil bo'ladi va 1 mol hosil bo'ladi hosil bo'lgan gazlar 2 mol reaksiyaga kirishayotgan gaz 1 mol demak hosil bo'lgan gazlar 1 molga ortyapti agar 1 mol a to'liq reaksiyaga kirishsa bizga demak 2 mol gaz borda 3 molga ortyapti demak ayiradigan bo'lsam bir molga ortgan ikkidan uchni ayirsam farqi birga teng ya'ni delta aytaylik n ya'ni kan, e, mol mollar farqi bir molga teng demak farq bir mol bo'lganda bu yerda ham tenglama bo'yicha ham bir mol bo'lganda mana bu moddalar bir moldan reaksiyaga kirishishi kerak demak moddalar bir moldan reaksiyaga kirishgan ha modda dastlab ikki mol bor edi 2 mol bor edi n a d m 2 mol bor edi 1 mol reaksiyaga kirishib ketdi va muvozanatda 1 mol qoldi dastlab bu moddalardan yo'q edi bir mol 1 mol hosil bo'ldi Xo'p, endi muvozanat konstantasini aniqlashimiz kerak ekan muvozanat konstantasi demak bizga konsentratsiya kerak berdi. muvozanat konstantasini aniqlashimiz uchun ya'ni mana bu 1 mol moddani sakson to'qqizu olti litrga bo'lishimiz kerak bu yerda de molda demak muvozanat konstantasi qanday bo'ladi 1 taqsim sakson to'qqizu oltini demak kvadrati mana bu ikkalasini ko'paytmasi bo'lingan 1 taqsim sakson to'qqizu olti ya'ni a moddani konsentratsiyasi barobar Km ga ikkalasi qisqarsa xı agar bitta 81 bir taqsim sakson to'qqizu olti qoladi ya'ni javob 1 taqsim sakson to'qqizu olti qoladi demak d variant javobimiz 1 taqsim sakson to'qqizu olti